Do'stlar, mana bir voshdan hamma joylarga borib ketdik, jicha kech qolib ketdik. Shuning uchun projektorda yoqib sizlarga video qilyapmiz. Ochib ko'rasiz, Shukurullo aka. Xudo xohlasa, biz hozir qayerga keldik endi? Xo'p, Namangan shahar Lola Jahon bozorini oldi, Paxtakor ko'chaga o'rnatib berganmiz. Ha, tayyor darvozaga orqasiga putli o'rnatib berganmiz. Ha, tayyor darvozaga o'rnatib berilgan. Ha. Xo'p, bu qanaqa mexanizm deyiladi? Ichkaridan ham bir ko'rsatib o'tsak. Power touch mexanizm o'rnatib berganmiz, mana ichkaridagi mexanizmni. Bu tomonga anaqasini o'rnatib berganmiz, miyalarini bu tomoniga o'rnatib berganmiz. Bu tomoniga o'rnatilgan. Bu свет o'chadigan bo'lsa, qanaqa holatda ishlatsa bo'ladi? Xo'p, agarda yengilrog'i bo'lsa, 2 marta, 3 martagacha o'chib yopaveradi, batareyaligi ham bor achisa. Ha, demak, свет o'chib bo'lsa 2-3 marta ochib yopsa bo'laveradi. Bo'laveradi, ha. Ha, запаска nimasi bo'ladi, ne? Bo'ladi. Aha. Xo'p, endi bu necha puldan boshlanadi? Xo'p, buniki печать darvoza bo'lsa $750 dan boshlanadi, $1250 gacha. Rasmini tashlab berishsa, darvozani klasini achsa, narxini chiqazib beramiz. Chiqarib beriladi. Klasiga qarab. Endi o'zlarida darvoza bo'lsa, bir yo'li mexanizmni o'zi o'rnatib berilaveradi. Agar bir yo'l darvoza bilan qilib beringlar desa, darvoza mexanizm alohida hisob kitob bo'ladi. Alohida hisob. Hozir bu endi necha pul atrofi bo'lgan? Bu yerga o'rnatib berganimiz $950 ga olib kelib o'rnatib bergan. O'rnatib berilgan. Juda ham zo'r chiqdi. Mexanizmlari ham yaxshi. Ishlashlar necha metrdan oladi bu? Xo'p, 20-25 metrgacha olaveradi. Olaveradi. Ha. Juda ham chiroyli o'rnatdi do'stlar, mana. Yopilishlariga ham o'zi ham baho bersa. Xo'p, endi birorta yosh bola tegadigan bo'lsa nima bo'ladi? Sensor, mana ikkita yon qismiga sensor o'rnatib berganmiz. Mashina yoki nimadir mana ro'parasiga keladigan bo'lsa, сразу to'xtaydi. Ha, to'xtab qoladi. Ha, to'xtab qoladi, sensor bo'ladi. Ehtiyot nimalar, choralar ko'rilgan. Ko'riladi, ha, komplektida bo'ladi sensor. Bo'laveradi. Xo'p, Shukurullo aka, kattakon rahmat. Erinmay shuncha joylarga olib borganingizga chiroyli video chiqdi. Xudo xolasa juda ko'pchilikka manfaatli bo'ladi. Shunaqa avtomat darvozalardan kimga zarur bo'ladigan bo'lsa, ekraningizda nomerlar bor, Telegram, WhatsApplar bor, aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bemalol Yevropadan turib ham to'lov qiladigan bo'lsangiz, uyingizga chiroyli qilib o'rnatib beriladi. Vodiy bo'ylab доставка o'lchash xizmati bepul, vodiydan tashqariga kelishilgan holatda. Qolgan darvoza ko'rsatadigan darvoza nimalarimiz ko'p edi. Endi ulgurganimiz shuncha, keyingi videolarda yana batafsil nima qilib o'tamiz. Rahmat.